2014 yil Cobalt, akalar. Rangi стальной цвет da, metanlari bor, konditsionerlari ham ishlar ekan. Коробка, motor ходовой, hech qanaqa ishi yo'q ekan. Balonlari yangi turibdi o'zini. Cobaltda родной kalpaklarida birinchi chiqqani, trendga chiqqandi. Salon holatini bitta oling. Saloni ham o'ta tiniq, электропакет, пробег i 205 ming. Xo'p, 205 ming пробег da, чехол i bor, полик i bor. Mashina yaxshi holatda, tiniq turibdi. 90 talik, metanlari ham bor. Краска siga keladigan bo'lsak, 15 foizcha chaqa chuqa, mayda chuyda краска lari bor ekan, hech qanaqa удар i yo'q. Suyagi butun deb aytyaptilar. Egalar nomerlari har doimgidek pastda, telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Xo'p, narxini oxirida aytaman. Bitta ko'rib, ko'rsatib olsanglar bo'ladi. Hamma narsasi yaxshi holatda turibdi. Narxi bo'lsa, aka, 86 million bo'lsa beraveraman deyaptilar. Generalni ham berilar ekan. O'zinglar uchun ko'rsatib, tekshirtirib olsanglar bo'ladi. Egalar nomerlari pastda, 86 million, telefon qilib bemalol baraka qilsanglar bo'ladi. Rahmat, joninglar sog' bo'lsin.